Assalomu alaykum. Bugun sizlarga so'zlab bermoqchi bo'lgan voqeamiz haqiqiy shedevr yaratish uchun professional bo'lish unchalik ham shart emasligini qaysidir ma'noda yaqqol ko'rsatib bersa ajabmas. Shunchaki kim uchun harakat qilayotganingizni bilishingizning o'zi kifoya. Nuroniy bir ayol o'zi istiqomat qiladigan uydan tashqari ko'l bo'yida joylashgan kichik bir eski binoga ham egalik qilardi. Sof savdo nuqtaro internet magazinida. Qorlarni yo'qotib press chiqaring. Oyoq terlashi va tanadagi tutqanni yo'qotish. Sof savdo nuqtaro internet magazinida. Oq dog, qora dog, sariq, ajinlarni ketkazadi. Sof savdo nuqtaro internet magazinida. Kunlarning birida toqat-toq bo'lgan ayol o'z o'g'li Kasperga yordam berishini so'rab murojaat qildi. Va ushbu eski binoning o'rniga ko'rkam bir pavilyon qurib berishini undan iltimos qildi. U yerda ayol do'stlar davrasida dam olib, nabiralarni har xil mazali yeguliklar bilan siylab miriqib rasm chizishni ko'zlayotgandi. Biroq uning o'g'lida buning uchun kerakli bo'lgan arxitektorlik bilimi mavjud emasdi. Ustiga ustak, u o'z hayoti davomida qurilish ishlariga mutlaqo duch kelmagandi. Ammo shunga qaramay u onasini tinchlantirgan holda uning azaliy orzusini ro'yobga chiqarishini ta'kidladi. Oradan ma'lum muddat o'tgach, u onasiga qurilish o'z nihoyasiga yetganligini, bu yerga kelib uning ishiga baho berishi mumkinligini aytdi. Biroq uning ishini ko'rib ayol avvaliga biroz ranjidi, negaki uning oldingi ko'rinishdan bino faqatgina yangi qurilish materiallari bilangina farq qilib turardi xolos. Ammo u binoning ichkarisiga kirishi bilan ayolning xafagarchiligidan asar ham qolmadi. Ushbu binoning o'ziga xosligi shundan iborat ediki, uning devorlari kengayish xususiyatiga ega bo'lib, inshoot maydonini deyarli 2 barobarga oshirib yuborishi mumkin edi. Bundan tashqari, uyning kengayadigan joyi oynali tom qismiga ega edi. Havo issiqligida uyning yog'ochdan qilingan tom qismi yon tomonga surilardi va uning o'rnida quyoshning hayotbaxsh nurlarini o'tkazib turadigan binoning oynadan yasalgan qismi qolardi. Xuddi shu ishni yomg'irli kunda ham amalga oshirsa bo'lardi va qanday qilib yomg'ir tomchilari ko'rinmas g'ovga kelib urilayotganligini zavq bilan kuzatish mumkin edi. Kun o't isib ketganda yengil shamol aylanib turish uchun binoning oynadan qilingan qismini ham bemalol olib tashlasa bo'lardi. Do'stlar hamda oila a'zolarining bag'rida vaqtichog'lik qilish uchun juda ham qulay bo'lgan joy. Ochiq havoda miriqib dam olish deysizmi? Marhamat. Do'stlar davrasida piknik uyushtirish deysizmi? Bajonidil. Ayol o'z o'g'li Kasperga bunday ajoyib sovg'a uchun cheksiz minnatdorchilik bildirdi. Kasperning e'tirof etishiga ko'ra, uning asosiy maqsadi har qanday ob-havo sharoitida ham dam olish uchun qulay bo'lgan bino yaratish edi. Shu bois ushbu pavilyon o'ziga xos yechinib kiyinish xususiyati bilan alohida ajralib turadi. Amalga oshirilgan noyob fantaziya hamda uning ajoyib sa'y-harakatlarini alohida e'tirof etmasdan aslo ilojimiz yo'q. Negaki ushbu sohada yangi inson bo'la turib, u ta'lim olish uchun 10 yillab vaqtlarini sarf qilgan ayrim professionallarga hatto ozroq imtiyoz taqdim etish ham mumkin. Endilikda ayol o'z dugonalari oldida iqtidorli o'g'li bilan bemalol maqtan olishi mumkin. Agar ushbu binoni tashqaridan kuzatadigan bo'lsak, u hech bir jihat bilan yaqqol ajralib turmaydi. Sizchi, siz ham o'z uyingizda mana shunday inshootga ega bo'lishni istarmidingiz? Bizda hozircha shular edi. Xayr, salomat bo'ling. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda gejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.